Bruno va Sergeyevning gollari Persepolisga g'alaba keltirdi. Eron chempionatining 17-turidagi markaziy to'qnashuvlardan biri Persepolis foydasiga hal bo'ldi. Tehronliklar o'z maydonida Sepaxonni 2-1 hisobda yengdi va bu g'alabada o'zbekistonlik futbolchilar hal qiluvchi rol o'ynadi. Uchrashuvning burilish nuqtasi 53-daqiqada keldi. Oston Bruno hisobni ochib, jamoasini oldinga olib chiqdi. Ushbu goldan keyin Persepolisning ishonchi yanada oshdi. Sepaxon esa javob izlashga majbur bo'ldi. Ko'p kuttirmay ikkinchi gol ham keldi. 72-daqiqada zaxirada maydonga tushgan Igor Sergeyev aynan Oston Brunoning aniq uzatmasidan so'ng to'pni darvozaga joylab qo'ydi. Bu esa hujumchining qizillar safidagi ilk gol sifatida qayd etildi. Samaradorlikni ana shunday qilish hammaga nasib etmaydi. Biroq bahs oson yakunlanmadi. Asosiy vaqtga qo'shib berilgan 5-daqiqada Sergeyev qo'pol harakati uchun qizil kartochka oldi. Shu bilan Persepolis so'nggi daqiqalarda bir kishi kam bo'lib qoldi va o'yin oxiridagi bosim yanada kuchaydi. Eng qizig'i, qo'shimcha vaqt ancha uzoqqa cho'zildi. Qo'shilgan 13-daqiqada Sepaxon penalti ishlab oldi va Ricardo Alves undan unumli foydalanib hisobni 2-1 ko'rinishiga keltirdi. Ammo vaqt juda kam edi. Shu sabab mehmonlar hisobni tenglashtirishga ulgurmadi. Natijada Persepolis 31 ochko bilan turnir jadvalida birinchi o'rinni egallab turibdi. Qiziq tomoni, mag'lub bo'lgan Sepaxon hisobida ham aynan 31 ochko bor. Ammo jamoa to'plar nisbati yoki qo'shimcha ko'rsatkichlar sabab ikkinchi pog'onada qolgan. Qisqasi, Bruno gol urdi, assist qildi. Sergeyev debyut golini nishonladi. Ammo qizil kartochka sabab keyingi turda maydonga tushmaydi. Endi muxlislar uchun asosiy savol shu: Persepolis keyingi bahsda Sergeyevsiz ham birinchi o'rinni saqlab qoladimi?